Vaziyat taqozosiga ko'ra menda faqat xufton namozlarini o'qish imkoniyati bor. Bir tanishim faqat xuftonni o'qiganning foydasi yo'q, barchasini o'qish kerak dedi. Shu masalani sharhlab bersangiz. Hammamizga ma'lum va mashhurki, voyaga yetgan har bir mu'min, musulmon, erkak, ayolga namoz o'qish farz bo'ladi. Namozni tark qilish, o'qimay qo'yishni hech qanday uzri yo'q. Har qanday sharoitda ham namozni ado etish lozim, lobuddur. To'g'ri, ba'zi bir ibodatlarni ado etishni vaqtinchalik keyinga surish qoidasi bor. Misol uchun, roza tutmoq ham farz. Ramazon oyida har bir inson rozani tutishi lozim va lobud. Lekin safarga chiqqan kishilar uchun, bemor bo'lib roza tutishda qiynalgan holga kelib qolgan kishilar uchun o'sha vaqtda tutmasdan keyin qazosini tutib berishga ruxsat berilgan. Ammo namozda ana shu holat yo'q. Namozni ortga surishga, kechga qo'yishga, vaqtidan o'qimaslikka uzr faqat ayollar hayz va nifos ko'rgan hollarida bo'lishi mumkin xolos. Boshqa vaqtlarda esa uzr qabul bo'lmaydi. Agar namozni tik turib o'qish imkoniga ega bo'lmasa, o'tirib o'qish imkoni bo'lmasa, yotib yonboshlab o'qishga, unga ham imkoni bo'lmasa, chalqancha tushib o'qishga, unda ham imkoni bo'lmasa, hech bo'lmasa ko'zi bilan imo qilib o'qishga, hattoki qirg'in barot urush bo'lib turgan paytda ham ilojini qilib o'qib olishga amr bor. Mana shu ma'nolardan kelib chiqib, demak, namozni o'qimaslikka bahona axtarish durust emasligini tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Ammo bu savolda kelganidek, xuftonni ado etish imkoniyati bor, boshqalari yo'q degan ma'no albatta durust emas. Lekin savolni o'ziga aynan javob beradigan bo'lsak va ba'zi tanishlarni namozlarini to'liq o'qigan, faqat xufton namozini o'qish mumkin emas degan ma'no bir oz erish tuyulishi mumkin. To'liq o'qigan degan gap to'g'ri. Faqat xufton namozini o'qish mumkin emas deganiga bir oz sharh qilishimiz lozim bo'ladi. Xuftonni farzligini e'tiqod qilib ado etyapman deb o'qisa bo'laveradi. Ana shu xufton namozini farzi bo'ynidan tushadi. Ya'ni ado etadi, Xudoning oldidagi burchini bajargan bo'ladi, lekin boshqalarni o'qimasa, ado etmagan, Allohning oldidagi burchini bajarmagan va ana o'sha, demak, nuqson ma'lum o'sha o'qimagan namonga insonga yozilib boraveradi. Bu ma'noda, demak, tushunishimiz lozimki, ana o'sha xuftonni o'zini o'qisa-yala boshqalarini o'qimasa xuftonni ham o'qib bo'lmaydi degan gap durust emas bo'ladi. Ana shu chamasa bitta namozni o'qib, o'sha yerdagi bitta namozni ado etish borasidagi bo'ynidagi Xudoning oldidagi qarzini uzib turgan odamni o'sha bittadan ham to'sirgan bo'ladi. Bittani o'qiversin, lekin bilsinki, qolgan to'rttani ham o'qish kerak. Bugun bittani o'qisa, ertaga ikkitani o'qisin, indinga uchta, undan keyin to'rtta, beshta qilib oxiriga yetkizsin. Beshtani bir yo'li o'qimasa bo'lmas ekan deb, bittani ham o'qimay, hech narsani o'qimay yurgandan ko'ra, bittani o'qib, qolaniga harakat qilishga o'tish lozim bo'ladi. Shuningdek, ba'zi bir vaqtlarda Ramazon-i Sharif kelganda ham shunga o'xshash savol ko'payadi. Namoz o'qimasang, ro'zani tutmay qo'yaver degan ma'nodir. Namoz o'qish alohida farz, o'qimasa gunoh bo'ladi, buni tushunish kerak. Lekin roza ham o'zi alohida farz, uni ham javobgarligi bor. Ana shu ma'nolarni biz yaxshi tushunishimiz kerak. Buyruq bo'lgan, amr qilgan ibodatni banda ado etdimi, Allohning oldidagi burchi bajariladi, savobi yoziladi. Ado etmadimi, gunohkor bo'ladi, gunohi yoziladi. Ana shu narsani biz yaxshi
tushunib yetishimiz kerak, bunga amal qilishga o'tishimiz kerak.